Mamlakatimizda jismoniy tarbiya va sportni ommalashtirishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilmoqda. Erishilayotgan ulkan muvaffaqiyatlar ham ana shu e'tiborning yorqin namunasidir. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Toshkent shahar 4-sektor hududiga biriktirilgan mahalla fuqarolar yig'inlarida turli xil sport musobaqalari o'tkazilishi odat tusiga kirgan. Ana shunday tadbirlarning navbatdagisi Sergeli tumani xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi 237-sonli umumta'lim maktabida stol tennisi bo'yicha 4-sektor boshlig'i kubogi uchun tashkil etildi. Qayd etilishicha, o'tgan yili sektor tashabbusi bilan 30dan ortiq mana shunday musobaqalar uyushtirilgan bo'lib, unda yuzlab yoshlarning ishtiroki ta'minlangan. Yoshlarni vaqtini unumli o'tishini hamda sport bilan shug'ullanish uchun 4-sektor hududida jami 4 ta mini futbol maydonchalari, 16 ta workout zonalari barpo etilgan. Jami 342 ta tugaraklar o'zini faoliyatini olib boriladi. Shundan 41 tasi sport yo'nalishida tugaraklar. Ushbu tugaraklarga 6000 nafar yoshlarimiz qatnashib kelmoqda. Hozirgi o'tayotgan musobaqamiz ham olib borayotgan ishlarning jumlasidan 32 nafar yoshlarimiz qatnashib, birinchi bosqichda saralash o'tkazildi. O'quvchilarning guruhlarga bo'lingan holda boshlangan navbatdagi musobaqa o'yinlari keng jamoatchilik vakillari, hakamlar hay'ati tomonidan kuzatib borildi. Qizg'in va murosasiz kechgan musobaqada g'olib va sovrindorlar aniqlandi. Ularga tadbir tashkilotchilari tomonidan faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Musobaqaning mutlaq g'olibi tuman 4-sektor boshlig'ining kubogini hamda sovg'alarni qo'lga kiritdi. Birinchi faxrli o'rinni egalladim.